Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga keldik. Xudo xohlasa, mana ishlarimiz bitgan jarayonlarni chiroyli qilib video qilib, mana olib chiqarishga harakat qilaman. O'zlaring baho beringlar. Mana pechatlarimiz o'ta go'zal holatda, mana materiallarimiz tiniq holatda, mana ahamiyat beringlar mana. Dona dona zarlarigacha ko'rinib turibdi mana hattoki mana. Mana ajoyib. Hozir narigi xonamiz ham qilingan, uni ham chiroyli qilib video qilib chiqaraman. Отдельно qilib chiqaraman, чтобы haligi gullari ko'rinishi yaxshiroq ko'rinishi uchun. Mana o'zlaring baho beringlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. O'tgan videolarimda ham o'zim ko'rsatib, gapirib chiqqanman. Razmerni olgan o'zim boraman albatta. Xonangizga qanaqa narsa tushishi, qanaqa narsa ketishi hamma yo'q o'zim hisob kitobini qilib chiqarib beraman. Ustida ko'rib, xudo xohlasa gaplashaveramiz. Mana ajoyib, yangi tiniq holatda mana. Gullariga ham ahamiyat beringlar, mana zarlari ham dona dona turibdi mana. Ajoyib. Polniy xizmatlarimiz Farg'ona viloyati vodiy bo'ylab, xullas Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkentga ham borib qo'yib beramiz. Vohalarga mabodo voha tomonidan ishlarimiz yoqib, ukaxon kelasizmi biz tomonlarga qilib berasizmi deganlarga borib qilib beramiz. Faqat 40 kvadratdan ko'proq bo'lishi kerak. Misol 15-20 kvadrat endi bilasizlar, yo'l kira rasxod bor o'ziga yarasha, shuncha to'g'ri kelmaydi. Mana shuni hisobini olib qo'yasizlar. Xudo xohlasa mana lekin ishlarimiz ajoyib holatda chiroyli chiqqan. Mana lyustralarni ham hozir endi qo'yilish jarayoni. Lyustralarni hozir tayyorlanyapti. Keyin mana buni ichki tomonlariga hozir diod qo'yib yubordik. Diodni tepadan 7-10 santimetrgacha teparog'iga qo'yiladi. Sababi shu nurni bir xilda berib turadi mana. O'zlaring baho beringlar ishimizga. Ustalarimiz mana bizni kompaniyamiz xullas professional. Mana shu xona o'zi hozir почти 10 minutga bormay, o'zi 20 minut ichida уже bu xona bityapti уже. Juda ham tez bitadi nihoyatda. Sifati ham mana zo'r. Qirg'oqlarga ham ahamiyat beringlar mana. Qirg'oq tomonlarida unaqa burashgan joylar yo'q mana. Ajoyib chiroyli ideal holatda chiqqan. Dona dona mana. Sog' bo'linglar. Keyingi yana videolarimizni kuzatib boring. Yana yangilarini xudo xohlasa chiqaramiz. O'zlaring ko'rib baho beraverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaveraylik.